85 dollarga sifatli, baquvvat, xotirasi 128 gigabaytli telefon qidiryapsizlarmi? Mana sizlarga Alcatel brendiga tegishli C51 model. Kalichvasi bor, narxlarini kelishtirib beramiz. Abu Saxiy R66 do'kon. Bien mieux qu'être mal accompagné, pas vrai? Hech qanaqa qochishlar bo'lmayapti. Tez ishlayapti. Kamerasidan ham ko'rsatib beramiz. Mana kamerasi. Tinyapti. Telefonimiz komplektida golovkasi bo'ladi. USB'si, kerak emas kitobchasi и прозрачный чехоли bo'ladi. Telefonimizdan bitta olsanglar, podarkasiga bitta kolonka, bitta knopkali telefon qo'shib beramiz. Kimga shunaqa arzon va sifatli telefonlar kerak bo'lsa, Abu Saxiy R66 do'koniga kelaverasizlar. Narxlarni kelishtirib chiroyli narxlarda qilib beramiz.